Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan olib borilayotgan tezkor profilaktik tadbirlarga qaramasdan osongina mo'may daromad topaman deb qing'ir ishga qo'l urayotganlar uchrab turibdi gohida. Respublikamiz miqyosida o'tkazilayotgan dolzarb 40 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar doirasida Bulung'ur tumanida ham qator amaliy ishlar olib borilmoqda. Buning natijasida jinoyat va turli huquqbuzarliklarni barvaqt aniqlash va oldini olishga erishilmoqda. Xususan, tuman ichki ishlar bo'limi tezkor qidiruv xizmati, davlat xavfsizlik xizmati hamda Milliy gvardiya xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida jizzaxlik fuqaro 8 dona gugurt qutisiga qadoqlangan o'tkir hidli marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash moddalarni boshqa bir shaxsga 3 million 400 ming so'm pullari evaziga sotayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Shundan so'ng fuqaroning yashash xonadoni ham va yordamchi xo'jaliklari ko'zdan kechirilganda yashash hovlisining og'ilxonasidan 10 dona qora bo'laklarga alohida 10 dona qog'oz bo'laklariga alohida qadoqlangan og'irligi taxminan 1 kg 200 gram bo'lgan o'tkir hidli marixuana giyohvandlik vositalari borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashab Ulashev, Samarqand.